Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdalillahi nahmeduhu ve nestaînuhu ve nestağfiruh ve na'ûzu billahi min şurûri enfusina ve min seyyiâti a'mâlinâ. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlilhu fela hâdiye leh. Ve neşhedü en la ilâhe illallah vahdehu la şerîke leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resûluh. Emma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teâlâ ve berekâtuh. Allah subhanahu ve teâlâ'nın güzel isimlerinden Al-Ahad ismini ders kılıyorken dedik. Al-Ahad. Hak nima, batıl nima? Allah'ın borligi, birligi, komilligiga dalolat qiladigan har bitta narsa haq. Mana shu haqiqatga olib boradigan har bitta amal, har bitta so'z haq deyiladi. Botil nima? Mana shu uni haqiqatdan to'sadigan, undan g'ofil qiladigan har bitta narsa botildir. Allohni yagonaligi, uni komilligini anglashdan insonni to'sadigan har bitta so'z botildir. Allohdan seni uzoqlashtiradigan o'lchov, Allah bilan seni o'rtanga to'siq qo'yib qo'yadigan bir har bitta narsa botil. Tushunarlimi? Ya'ni noto'g'ri, noto'g'ri degan gapda bu bizning tilda. Mana ish to'g'rimi desa, noto'g'ri deymiz. Garchi sizga yoqayotgan bo'lsa ham, garchi sizga foyda keltirayotgan bo'lsa ham noto'g'ri deymiz. Nima uchun? Chunki bu ishi sizga foyda keltirayotgan bo'lsa ham Allohdan sizni uzoq qilyapti. Bu ish sizni nafsingizga yoqayotgan bo'lsa ham Allohdan to'siyapti. Demak bu ish botil deymiz. Mana bu ishchi desa, bu ish haq deymiz. Garchi sizga yoqmayotgan bo'lsa ham, garchi sizga zararga sabab bo'layotgan bo'lsa ham, nafsingizga yoqmayotgan bo'lsa ham buni haq deymiz. Nima uchun? Chunki mana shu sizga yoqmayotgan ish sizni Allohga yaqin qilar edi. Hamma yaxshilik birodarlar al-vahidul ahad bo'lgan zotni manhajiga ergashlikda. Nimani yaxshi deymiz, nimani yomon deymiz? Alloh taoloning shariatidan kelib chiqqan har bitta yaxshi narsa, yaxshi tasavvur, yaxshilik. Allohning shariatiga teskari bo'lgan har bitta ish, har bitta tasavvur yomonlik. Soddaroq qilib aytsak, shariatda nima yaxshi degan bo'lsa, shu yaxshi. Shariatda nima yomon degan bo'lsa, shu narsa yomon. Ko'zingga foydali bo'lib ko'ringan narsa agar shariat doirasida bo'lsa, u haqiqatan yaxshi narsa. Ammo foydali bo'lib ko'rinayotgan bo'lsa, u shariatda doirasiga teskari kelsa, bas u yomonlik bo'ladi. Masalan, Ramazonda issiq bo'lgan paytda, mana saratonda Ramazon bo'ladi. Roza tushdi, yomonlikka o'xshab ko'rinadi. Lekin aslida yaxshilik u. Qiylani topgan pulingni 40dan birini zakot qilib berishlik yomon narsaga o'xshab ko'rinadi. Vahiy orqali kelgan narsa yaxshilik, unga teskari kelgan narsa yomonlik, garchi odamlar tushunmasa ham. Masalan, inson hur, inson mutlaq ozod bo'lishligi kerak, xohlaganda yashash kerak. Chiroyli gap-a? Ajoyib ekanda birodarlar. Noto'g'ri, botil, xato narsa takror-takror aytilaversa, takror-takror aytilaversa, televizorda ko'rsatilaversa, radioda gapirilaversa, ko'chalarga afisha qilib ilib qo'yilaversa, boyagi botil, nohaq narsa haq bo'lib qolar ekan. Mana hozirgi gapimiz, inson hur, inson mutlaq ozod bo'lishligi kerak. Chiroyli gapmi? Inson mutlaq hur, mutlaq ozod, xohlasa erkak bo'lsin, xohlasa ayol bo'lsin, deyapti. Yevroviniyada o'tgan yili mana o'g'il bola bo'lib birinchi o'rinda oldi, keyingi Yevroviniyaga o'sha qiz bola bo'lib keldi. Qaranglar-da, g'arb oddiy qabul qilyapti o'sha buni. Biz aytgan sistema ishlayapti-da. Nohaq narsa, botil narsani qaytib gapiraversa, ko'rsataversa nima bo'ladi? Oddiy bo'lib qoladi. Nohaq narsa, botil narsa qaytib aytilaversa, takror yillar davomida sizni miyangizga quyilaversa, shu majlisda siz oylar davomida, yillar davomida eshitaversangiz, oq bo'lib turgan narsani ham qora deydigan bo'lib qolasiz ekan. Bizi bir talabamiz, shogirdimiz uylandi yaqinda. 22ga kirdi, uylandi. Normalda 22ga kirgan o'g'il bola uylanish normalmi? Normal. U student, g'arbda o'qiydi. Endi men aytayapman. Ey palonchi, hozir siz u yoqqa xotiningizni olib borsangiz, ustingizdan rasa kulishadi, deyapman. Desam, ha, domla kulishadi deydi. Chunki 22ga kirganda uylanishlik ayb ular uchun. Voy takoy maladoy, o'zing uchun yashab olmabsan-da, masaqil 30ga kirguncha zinoda qilib deb kulishadi ustidan.
pokiza hayotni, pokiza hayotni xohlagan yigit u yoqqa borganda aybdor bo'lar u jamiyatlarda. Qarang-da, o'sha botil narsa, mana shunga asosiy to'xtalyapmiz, e'tibor beryapsizlarmi? Noto'g'ri oqimga kirib qolsangiz, noto'g'ri jamiyatni ichiga aralashib qolsangiz, bularni ichida tinimsiz shu gaplar qaytarilaversa, qarang, o'sha jamiyatda yashay. Yigitlar, bizga g'arbdan, sharqdan biroq o'rgatmasin hayotda qanaqa yashashdi. Chunki shariatimiz turibdi bizga. Qiyomatgacha bu shariat haqligicha turadi. Shu shariatda ushaganlar qoladi, narigilar yo'q bo'lib ketadi. Ujo yo'q bo'lib ketyapti ujolar. Shuning uchun birodarlar, nima yaxshi, nima yomon? Nima haq, nima botil? Allohning shariatiga qarab o'rganamiz. Qana qilsa to'y chiroyli bo'ladi? Qana qilsa marosim chiroyli bo'ladi? Rasulullohning sunnatiga qaraymiz. Biz g'arbga, sharqqa qaramaymiz. Haqiqiy go'zallik Allohning dini ko'rsatib bergan narsa mavqif va amal. Axloq go'zalligi bor. Kamtarlik, vafo, rahmat go'zalligi. Alloh taoloning diniga xilof bo'lgan har bitta sulukiyat botil. Haqiqatan tasavvur qiling, o'sha Yevropaga boradi, hozir 22 ga kirgan yigit 18 ga kirgan xotini bilan kafedrasiga kiribdi, menga obshita beringlar, men oilaliman desa hamma kuladi ustidan. Kuladi ustidan. Uylanmaymi deydi. Shuncha birodarlar, shariatda nima to'g'ri deyilgan bo'lsa shu to'g'ri. Shariatda nima go'zal deyilgan bo'lsa shu go'zal. Undan boshqa har narsa xato va zalolat bo'ladi birodarlar. Pul, pul, pul deb yuribmiz. Yoshlar, shuni yaxshilab bilib olinglar. Pul hayotimizni avvalida hamma narsa degan tasavvurda bo'lamiz. Pul bu hamma narsa. Pul bo'lsa changalda sho'rvada o'ylaysiz. O'rta yoshlar yetganingizda 40-45 ga yetganda yo'q, pul hamma narsa emas ekan. Chunki pul bilan hamma narsani hal qilib bo'lmas ekan. Pul bilan hal bo'lmaydigan ishlar bor ekan. Pul bor yo'q bir narsa ekan deysiz. Hamma narsa deyapdingizmi? Ko'zingiz ancha muncha narsani ko'rib ochilgandan keyin yo'q, pul bor yo'q bitta narsa ekan. Hamma narsadan bitta narsa ekan deydi. Endi bitta oyog'i yerga osilgan paytda yashashidan o'lishi aniqroq bo'lib qolgan paytda pul hech narsa emas ekan deydi. Tushunarlimi? Ettaroq tuzatib olaylik o'lchov tushunchalarimizni. Haq, botil va behuda gapchilik. Bu koinotni birodarlar haq o'rab turadi. Astagfirullah. Xalaqas samawati val arda bil haq. U Alloh osmonlar va yerni haq bilan yaratdi. وَمَا خَلَقْنَا السَّمَاءَ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا بَاطِلًا. Rabbimiz aytayapti. Biz osmon va yerni hamda ularning o'rtasidagi bor narsalarni behuda yaratgan emasmiz. Bekarchilikdan yaratgan emasmiz. Orqasida bitta maqsadi bor. أَفَحَسِبْتُمْ أَنَّمَا خَلَقْنَاكُمْ عَبَثًا deydi Alloh. Nima? Sizlar insonlar, biz sizlarni bekarga yaratdik-ku, bizni oldimizga qaytib kelmaymiz deb o'ylayapsizlarmi? Meni bekarchi ish qiladi deb o'ylayapsizlarmi deyapti Alloh taolo. Xalaqas samawati val arda bil haqq. U osmonlar va yerni haq bilan yaratdi. Haq nima? Haq abadiy turadigan narsa. Botilning aksi. Botil nima? Yo'q bo'lib ketadigan narsa. Davomiy qoladigan, abadul abad turadigan narsa haq bo'ladi, yo'q bo'lib ketadigan narsa esa botil bo'ladi. Innal batila kana zahuqa. Nabi sallallohu alayhi vasallam Makka ni fath qilganlarida Ka'bani tavof qilarkanlar butlarni payg'ambarimiz borib bitta-bittadan turtdilar. Borib shunday hassasini tegizardilar, asosini parchalanib ketar edi va mana shu oyatni o'qirdilar. Qul ja'al haqqu va zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Mana Ka'bai muazzaman atrofiga qo'yilgan o 300 ga yaqin but. Har bitta qavmda o'zini buti bor, o'shinga sig'inar edi. U botil edi, Ka'ba haq edi. Haq keldi, botil yo'q bo'ldi, zero botil yo'q bo'luvchi narsadir. Hamma butlar maydalandi, parchalandi, chunki ular botil edi. Lekin Ka'ba haq subhanahu va taoloning uyi edi, u qoldi. Demak birodarlar, botil yo'q bo'lib ketadigan narsa bo'ladi. Haq turadi. Shuning uchun aytamizki, bizni aqidamiz ahli sunnaning aqidasi, Maturidiy va Ash'ariy aqidasi. Birodarlar,
1100 yıldan köre köpüra vakit öttü, devam etip geri yaptı. Törele maska buradalar, 1200 yıldan beri keli yaptı. Yok bu gitmedi. Bana şunu özü ham, 1000 yıldan aşık turuşlu gibi bu akide bulan maskab mektablarına. Şu akide bulan maskab doğru ekenliğine dalili. Şunuyla, siz bulan bizi akidemiz, Maturidi akidesi. Yani ikincisi aşari akidesi, ahli sünnan akidesi. Bu akideye hücum kıyan, buzuk akide egeleri cüde köp çıkan. Mu'tazile dizimi, Cebariye, Keramiye, Muşabbehe, Muattale. Buna kadar akidesi buzuk tayfalar çıkan yok, bop gitti. Çünkü batıl idi. Hak boyun yol kaldı. Ümmet, ahli sünnan ve cemaa, ikide akide mektabını, tötte maskaptı mektabını, doğru dep geri yaptı mı min yıldan beri? Demek doğruluğunun dalili şu, devam ikileyken. Çünkü batıl boyun yok, bop gitti. Peygamberimiz etkenler, beni ümmetim, zalalat üstte cemlenmiydi. Bana iki akide mektepten taşkara haması zalalatı da ümmet cemlenmedi bunun üstüde. Ümmet kabul kımadı. Şimdi ümmet bana şu iki akide, tötte maskapta cemlenip geri yaptı mı? Doğru iken gene bir de daliyle. Peygamberimiz atadılar. Eğer ihtilaf köpeyip geçse, aleyke bir savadil azam. Özünge savadil azamını lazım tut. Savadil azam değil mi? Müslümanların katta kısmı üçlep durganlarsa savadil azam deyiladı. Abbasiler davrida Mu'tazila toifasidagi kişiler tutta yoki 3 ta halifani yonida vazir bo'lib turishdi 20 yil mobaynida. O'zlarining noto'g'ri e'tiqodini halifaning qilichi bilan ummatga majburan o'tkizdi. Halifani qilichi bilan majburan o'tkizdi, lekin botil edi. 20 yildan keyin yo'qib ketaverdi. Ulardan burungi bo'lgan ahli sunnaning e'tiqodi qolaverdi. Tushunarlimi birodarlar? Haq bu doim turadigan narsa, abadiy turadigan narsa, botil esa yo'q bo'ladigan narsa. 20-asrda paydo bo'lgan eng katta botil nima edi yer yuzida? Xudosizlik, dahriylik tuzumi, kommunizm tuzumi. Bu botil edi. Allohni yo'q deyishlik e'tiqodi ustiga qurilgan edi. Xudosizlik ustiga qurilgan edi. Kommunistlarning mamlakati. Nima bo'ldi? Yo'qib ketdi. Çünkü botil edi-da bu. Bu Sovet tuzumunun qo'lida atom bombasi ham, yadroviy raketalari ham yetarli edi. Yer sharini bir necha marta yo'qib tashlashlikka kuchi yetar edi. Lekin qani hozir? Yo'qib ketdimi? Nima yo'qib ketdi? Çünkü innal batila kana zahuqa. Çünkü botil yo'q bo'lib ketadigan narsa, birodarlar. Minglagan turi bo'lsa ham, xilma-xil ranglilari bo'lsa ham, botilmi u? Yo'q bo'lib ketadi. Har qancha ko'p bo'lsin, har qancha bir reklamasi qattiq bo'lsin, har qancha miyamizga majbur quyushmasin, botilmi? Yo'q bo'lib ketadi. Chunki Alloh taolo bu osmon yerni haq bilan yaratgan, haq turadi, botil yo'q bo'lib ketadi. Aqulu qawli hada va astagfirulloh li va lakum. Innalloha va malaikatuhu yusalluna alan-nabiy. Ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi va sallimu taslima. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.